بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أزيز دين قرداشلر بلغة برمين توردوس قرق هجري ميلادي سنانين رمضان آيدا سيز أزيزلرغة ينجي تخفى رمضان تخفى سنة تقدم قلمخشمس تخفى sarlavhasi nomi salaf solihlar ramazonda deb nomlanadi ramazon oyi poklanish oyi ekan ibodat taqvo oyi ekan bu oyni salaf solihlarimiz qanday o'tkazganlar ular bu oyda ibodatlarni qanday ado etganlar ularning bu boradagi himmatlari siyratlari qanday bo'lgan mana shu xususda siz bilan suhbatlashamiz va qisqa qisqa satrlarda sanaf solihlarimiz rasuli akam alayhissalotu vassalom boshliq sahoba ikromlar va ulardan keyingi o'tgan ulug' ulamo mushtahidlarimiz ramazon oyida qanday amallarni amalga oshirganlarini qanday ibodatlarni bajarganlarini biz siz bilan o'rganib chiqamiz inshaalloh mana shulardan namuna olib o'zimizni isloh qilsak va yaxshiliklarga avvalgi buyuk ajdodlarimiz yetishgan yutuqlarga o'xshash muvaffaqiyatlarga erishsak ajab emas alloh subhanahu va taolo o'zi muvaffaq aylasin